Salom, salom hammaga. Obunachilarim, yaxshimisizlar? Ko'rayotgan bo'lsalaring, like, подписка bosish esdan chiqmasin degan umiddaman. Bizni kanalimizni почти 99% odam подписка siz ko'radi. 1% odam подписка bilan ko'radi. Mana hozir ikkita yutqazib, bitta yutdim. Hozir mana komandam нереальный qo'rqinchli. Maqtamayman. Xo'p, men bilan hozir o'rtog'im o'ynaydi. Umidjon, salomlash. Salom, obunachilar. Bitta ukam, salomlash. Ukam non yeyapti, shunga uyalyapti. Hozir biz bitta komanda bilan o'ynaymiz. Perspolis. Yaxshi. Bitta-bitta o'rtog'im bilan o'ynaymiz. Undan keyin ukam bitta like bosadi. Ko'rashamiz. Ben Liverpool bilan o'ynadingmi? O'ynadim. Liverpoolni 2-1 hisobida mag'lubiyatga uchratdi. Va internetimiz qotyapti, obunachilar. Obunachilar, internetimiz qotyapti. Ey, internet qotyapti. Bo'ldi degan umiddaman. Vini bunga yetolmaydi. Kubarsi yaxshi pas, Rafinha. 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 Internet ishlamay qolyapti oxirgi kelganda. Obunachilar, ko'ryapsizlar o'zlaring ham. Internet oxirgi kelganda pam beryapti. Holland. Xavfli. Xavfli. To'qniki? Ha? To'qniki. Bilmayman. Holland nechilik bilmayman lekin. Davay endi Hollandjon. Vay, bekor bosdim-da, bekor bosdim-da. Bekor uzoqlashtirdim-da. Offside. Bilan baribir offside bo'ladi. Shu videodan agar 100 ta like va 20 ta yangi obunachi qo'shilsa, men yana shunaqa DLC haqida yana yangi videolarni ko'paytiraman, do'stlar. Voy, hozir Kubarsi jarohat oldi. Voy. O'rniga kimni tushirsam bo'larkan? Normalniy bir защитникim ham yo'q Kubarsidan tashqari. Voy, yaxshi qo'lim. Hozir pauza bo'lganda almashtirib olay. Mana Baldeni tushiraylik. Nunoni o'rtaga olamiz. Baldeni baq olamiz. Perspolis ekan, Perspolis ekan komandasining nomi. Perspolis. Voy. Voy. Voy, gol yedim. Bemalol kommentariyada masxarashinglar mumkin. Bunaqa gol yegandan keyin. Adam Hakimi, Lautaro, Yamal. Bitta taktikam bor, agar o'xshasa. Qilib ko'raman. Hoppale. Gabriel. Rosa alamli mag'lubiyat bo'ladi shekilli o'zi ham. Shuninglar do'stlar, shunaqa yutqizyapman. Nimaga yutqizyapman? Sababi bor-da buni ham. Kamida bir 2-3 oydan beri DLC o'ynamayapman. Orada internetim bo'lmadi. Onlayn o'ynashga vaqtim bo'lmadi keyin. Shunga ukam baribir doim masxarayaptimi hozir? Masxarayaptimi? Masxarayaptimi? Ustimdan kulma, ey. Parib. Masxarayapmi bu? Fil qilib. Fil. Masxara. Na o'yinida ma'no yo'q. Na podkatida ma'no yo'q. O'zi bundan ma'no yo'q. Delfiniyani yo'lga ber. Ko'rasan? Ha, aytyapman-ku, bir 2-3 oydan beri yo'q, shtrafnoy. 2-3 oydan beri вообще o'ynamayapman. Ukam doim oddiy o'ynaydi telefonni olsa. Onlayn o'ynaylik, onlayn o'ynaylik deyman, doim oddiy o'ynaydi. Zeriktirib yuboradi odamni. Shunga o'ynolmayapman. Xavotir olmanglar, baribir men yutaman buni. Internetim qotayotgan bo'lsa ham men buni yutaman. Mishkam ishlamay qolyapti oxirida. Voy, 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 voy. Sonov, Sonov, Sonov. Voy. Maza qilib urdi mayli. Maza qildi. Bitta urasizmi? 77. Bitta uraymi? Davay. Masxara. Hakimi. Ye. Himoyachilarim qarayapti. Soni yaxshi. Yaxshi Soni. Sonov bilasizlar, legenda. Teo. Voy. Xavfli. Bitta gol urib olsam borku, bo'ldi, urolmayman. Pishdim. Mayli, yutqizdim. Afsus.